assalomu alaykum azizlar Men sizlarga hozir e, yetib kelgan Atomic kompaniyasini posilkasi haqida ma'lumot bermoqchiman mana Məlumatə posilkani ustida mana bunaqa himoya qiladigan qog'ozlar ham bor mana bu kompaniyamizni eng yaxshi oilamiz uchun ishlatadigan bu gubkasi buni uzoq vaqt ishlatib yurish mumkin idish tovoqlarni yuvayotganingizda ham sizga ko'p yordam beradi bu keyingi mahsulotimiz bu mana bu o oshxonada ishlatadigan qo'rqoq idishlarni yuvsangiz bo'ladi bu bilan yoku vannani tozalashga ham ishlatishingiz mumkin bemalol keyingi mahsulotimiz esa mana bu mahsulotimiz vannani tozalash uchun ishlatiladigan средстvо mana ko'rishingiz mumkin раковина tualetlarni vannalarni tozalash mumkin mana nimasi ham bor o'zini judayam yaxshi uzoq vaqt ishlatish mumkin mana 600 mg milligramm ikkita flakon ham barakali bu mahsulotimiz ham keyingi mahsulotimiz bu man kutgan eng yaxshi ko'rib kutib o'tirgan mahsulotlarimdan bittasi bu atomini qog'ozga pho bumajniy salfetkaga o'xshaydi-da bu bu kir yuvish uchun ishlatiladigan salfetkaga o'xshagan poroshokdi o'shunaqa qog'oz variantga aylantirilgan judayam hali ochib ko'rsataman buni judayam hidi ham yaxshi barcha kiyimlarni turlariga mos keladi bu ham ekologik toza mahsulot mana ko'rishingiz mumkin atomiy belgisini keyingi mahsulotimiz esa bu mana bu mahsulotimiz e, bu mahsulotimiz judayam yaxshi to'qson to'qqiz butun to'qqiz mana bu tabi bo'lgan mahsulot ya'ni 500 mg mana dezodorant deyapti buni nima qilish mumkin masalan uydagi ki, kiyimlaringizga sepib qo'yishingiz mumkin pardalarga yoki choyshablarga ham sepib qo'yish mumkin bakteriyalarni o'ldiradi yoqimli hidlar keltirib turadi va ham xushbo'y hidi kelib yoqimli bo'lib turadi o'zingizga. keyingi mahsulotimiz esa bu mana bu mahsulotimiz bu atomi urt choyi e, bu juda yam yaxshi choy buni ichgan odam e, dieta jarayoniga juda yam katta yordam beradi mana bu mahsulotimiz esa bu mahsulotimiz bu e, gaz pechkalarni tozalashda ishlatiladigan mahsulotimiz buni tozalash средствоsi judayam e, katta milligrammni tashkil qiladi 600 yuz milligramm keyingi mahsulotimiz esa mana bu atomi olmani olmadan tayyorlangan jele ko'rinishidagi bardimiz buni organizmni taksinlardan tozalashga yordam beradi va 100% foiz tabiiy bo'lgan mahsulot yigirma sakkizta bo'ladi stik o'n besh grammdan bu bir kurs lecчenиa hisoblanadi keyingisi bu atomi kompaniyasini gubkasi idish toriqlarni yuvishda ishlatishingiz mumkin keyingi mahsulotimiz bu mana bu Hmm, bu kirlarni tozalashda ishlatiladigan poroshok mana bir kilo ikki yuz gramm judayam ko'p judayam katta miqdordagi bonusini o'zimga oldim bu atomiy kompaniyasini belgisi tushirilgan sumka mana atomniy kompaniyasini yozuvlari yozilgan endi shu sumkachani ko'tarib yuraman mana bu esa mahsulotlarimiz haqidagi ma'lumotlar keltirilgan nakladной barcha ma'lumotlari mana shu destopkada berilgan bo'ladi kim uyga zakaz qiladigan bo'lsa mana shu mahsulotlarni ma'lumotini o'qib olishi mumkin xayrli kun azizlar barchangizga omad tilayman